Bismillahirrohmanirrohim. Bugungi darsimiz M harfi haqida. Mana bu M. To'g'rimi? Alohida shakli, so'z boshida, so'z o'rtasida, so'z oxirida. Asosiysi hammasi M harfi. So'z boshida ham, oxirida ham. Mana shularni bilib olsak, M deb aytaveramiz. Xo'p. Boshlaymiz. M mana so'z boshida kelyapti. Ya'ni dumaloq holatda mak mak Mana kida to'xtab qolyapman. Men aslini o'qiyman. Maktabi. Ha? Parta degani. Mana. Stol. Maktabi. Maktabi. M A K T A B. Ikkita nuqta bo'lsa tepada T, pastda bitta nuqta bo'lsa B. Lotin tilidagi S harfiga o'xshaydi, K harf. Mana. Maktabi. Bu parta degani. Naml. N A M L. Ha? N A M L. Naml. Chumoli degani n asini o'qiyman, keyin m da to'xtab qolaman. L harfi bu o'zimiz lotin tilidagi j harfiga o'xshaydi, faqat tepasi nuqtasi yo'q. Naml, naml, chumoli. Tepada bitta nuqta bo'lsa n, pastga tushib qolsa b, to'g'rimi? Naml, chumoli degani. Mana buni o'qiylik. Malik, mana m a l i k. Malik, mana bu m harfi, tepada a, l ni o'qiyman mana. So'z o'rtasida keladigan holati mana l. Malik podshoh degani shoh. Malik podshoh. Malik mana bu k harf, to'g'rimi? Ana endi a dan o'qiyman. Nega? Mana bunday alif bilan keldi, tayoqcha bilan. An tum n da to'xtab qoldim. An nega? Tepasi dumaloq belgi. An tum sizlar degan. To'g'rimi? An tum an tum mana bu m harf. Oxirda keladigan holat. Maktab mana yozuv stoli. Malik, malik. Bu shoh. Naml, chumoli. Naml. Mada to'xtab qoldimi? Naml, chumoli. Antum. Sizlar, o'g'il bolalarga nisbatan. Agar antunna bo'lib oxirini n qilsam, sizlar qiz bolalar bo'ladi. Man. Nini tepasida go'yoki sukun bor deylik, dumaloq belgi. Shuning uchun to'xtayapman. Man. Kim? Degan. M, A, N. To'g'rimi? Mana bu N harfi tepada bitta nuqta bo'lsa. Man. Kim? A, K, L. Yedi degan. To'g'rimi? A, K, L. Yedi. A, K, L. A, K, A, L, A. A, K, L. O'tgan zamonda yedi. Mana bu L harfi, K harfi, M harfi. Bugungi darsimizda M boshida kelyapti. Mana bu yerda so'zi o'rtasida kelyapti, so'zning oxirida kelyapti. Bu yerda asosiysi hammasi M harfi. Mana bu yerda yana ham mustahkamlab olamiz. Mana alohida shakli yarmi deyarli pastga tushib ketar ekan, chiziqchadan yarmi tepada. M harfi so'z boshida mana chiziqchadan tepada yozamiz, agar yozadigan bo'lsak. Bu so'z o'rtasida, buni ham chiziqchadan tepada yozamiz, buni oxirda yozamiz. Mana, ya'ni oxiridagi shakli yarmi tushib ketib qolar ekan deyarli. M harfi bu ham. Mana bunday holatda ham keladi, mana bunday holatda ham keladi. Asosiysi hammasi M harfi. Maktabi mana. Tepadagi lug'atga qaramasdan qani aytib ko'raylik, nima edi? Maktabi. Tarjimasi nima edi? Yozuv stoli, a? Mana. Yozuv stoli. Qolganini qarab olmaymiz. Maktabi, maktabi. Malik, mana bu L harfi. O'rtada kelyapti. Ko'ryapmizmi? Chiziqchadan tepada yozamiz. Malik. M harfi mana. Malik. Podshoh, shoh degani. Naml, naml. M da to'xtab qoldim. Naml. Mana bu L harfi. Bu nima edi? Tarjimasi chedan keladi. Oxiri i. Chumoli. Antum. Antum. Tepadagi an o'qiyman, keyin n da to'xtayman, t ni o'qiyman, u m da to'xtab qolaman. Antum. Nima edi tarjimasi? Siz qiz bolalar. Qiz bolalari? Yo'q, antum siz o'g'il bolalar. Antum. Man. Man. Kim degani? Sen kimsan degi bor-u, kim? O'sha M A N mana. Nini ko'rib olamiz. Bir to'lasa qolgan harflarni ham sekin ko'rib olaveramiz, chunki yodimizda qoladi. Malik mana, maktab. Xo'p, man kim? A K L. A K L 7 degani A, K ni o'qiyman, A ni o'qiyman, L ni, A ni. A K L 7 degani. O'tgan zamonda. Bugungi darsimiz shundan iborat.